Assalomu alaykum aziz obunachilar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun biz sizlar bilan birgalikda tezgina tayyor bo'ladigan konvert tayyorlaymiz. Bizga kerakli bo'ladigan mahsulotlarimiz: go'shtimiz kerak bo'ladi, 200-250 gram, bir dona ko'k dalgasi kerak bo'ladi, bir dona qizil sabzi kerak bo'ladi. Tabga ko'ra garmdori 2 dona, ko'k, qizil, bir dona chesnok, sarimsoq, bitta zupchik ta'm berish uchun. Chesnogimiz, endi piyozimiz kerak bo'ladi. Yarim kilo, yarim kilodan oshiq. Kartoshka 5-6 dona kerak bo'ladi. Tabga ko'ra zelin, ko'kat ishlatish mumkin. Men rayhon bilan ukrop, kashnich ishlataman. Xamirni videomiz cho'zilmasin deb men qilib tayyorlab oldim. Mana shundan 2 ta zuvala xamir bilan o'rtacha yumshoqlikda xamir tayyorlab oldim. Xamirimizni oddiy namakob suvga tuxum ham solmadim, ozgina 3-4 qoshiq o'simlik yog'i soldim. Xuddi shunaqadan 2 ta zuvalacha xamir tayyorlab oldik. Ishimizni bismillahir rohmanir rohim deb boshlab olamiz. Xamirimizni kichkina zuvalachalarga bo'lishdan boshlaymiz. Cho'zincha holiga keltirib, kichkina zuvalachalarni mo'ljallaymiz. Har bitta zuvalachamiz bitta konvert bo'lishi uchun mo'ljallab olamiz. O'ta katta ham, o'ta kichkina ham bo'lishi kerak emas. Mana shu qolgan zuvalalarimiz endi kichkina sharikcha qolamiz. Sharikcha holiga keltirib olamiz. Mana shu tarzda. Hammasini shunaqa zuvalacha qolamiz. Mana endi tayyorlab olgan zuvalachalarimizni mana hammasini shu tarzda tayyorlab oldik. Unga botirib paketimizga terib chiqamiz. Biz nachinkamizni tayyorlagunga qadar yana ham yoyish uchun tinib tayyor bo'lib turadi. Hammasini o'nglab paketga joylab chiqamiz. Zuvalachalarimizni mana hammasini o'nglab tayyor qilib oldik. Endi buni tindirishga chekaga olib qo'yamiz. Nachinkamizni boshlaymiz. Endi go'shtlarimizni tug'rab olamiz. Bismillahir rohmanir rohim deb. Nachinkamiz uchun xamirimiz tinguniga qadar. Hamma go'shtimizni maydalab tug'rab olamiz. Agar go'sht bo'lmasa, go'shtsiz o'zini o'sha kartoshka, piyoz, zelinlar bilan qilsangiz ham juda ham yaxshi chiqadi. Nachinkasiga 1-2 dona tuxum chaqvorsangiz ham bo'ladi. Go'shtlarimizni tug'rab oldik, endi piyozimizni ham tug'rab olamiz. Hamma piyozni shu tarzda to'g'rab olamiz. Hamma mahsulotlarimizni salonka qilib to'g'raymiz. Sabzini ham qo'lda mayda qilib somoncha to'g'rab oldim. Chesnogimizni ham, bolgarskimizni ham, piyozni ham mana shunaqa halqa, yarim halqa qilib to'g'radim. Endi xohlasangiz sabzni qirg'ichdan o'tkazishingiz ham mumkin. Kartoshkamizni ham xuddi shu tarzda to'g'rab olamiz. Somoncha tarzda. Qozonimizga yog'imizni quyib qo'ydik, hozir qizisa qovurishni boshlaymiz. Yog'imiz qizidi, mana bismillahir rohmanir rohim deb go'shtlarimizni qovurishdan boshlaymiz. Go'shtimizni 1-2 daqiqa aylantiramiz, piyozimizni orqasidan qovuramiz. Yog'imizni o'ta ko'p qovurishimiz kerakmi? Masalligimizga mo'ljallab qolib, bir chamiz qo'llayapti qoldim. Ozgina qizdiramiz go'shtimizga.
tuz verip bitta aylantiramizga piyozimizni qovuraveramiz. Birgalikda qovurishni davom etamiz. Piyozimiz bilan go'shtimizni qovurib oldik. Endi juda jizg'anak qovurimiz. Endi go'shtlarimiz pishib ham qoldi. Endi bunga sabzlarimizni solamiz. Sabz bilan dalgarski chechnoklarimizni birgalikda qovuramiz. 2 daqiqa qovurib, orqasidan kartoshkamizni solamiz. Mana sabz, piyozlarimiz, go'shtlarimiz qovurilyapti. Bu sabzimiz ham yetilib qoldi. Endi bunga tabga ko'ra priparalarimizni berib olamiz. Qora murch beramiz. Maydalangan kashnik. Va maydalangan zira. Kartoshkamizni ham solamiz endi. Qovurishda davom etamiz. Buni ustini qopqog'i bilan yopib yopib qovursangiz juda ham tez tayyor bo'ladi. Qopqog'ini yopib qo'yamiz. Mana qovurma nashinkamiz tayyor bo'ldi. Kartoshkalar ezilib tashib o'tib ketish kerak emas. Bo'ldi, gazimizni o'chiramiz. Endi buni sovutish uchun boshqa idishga olamiz. Mana idishimizga sovib oldik. Endi boya piyozimizni hammasini to'g'ramaganmiz, olib qo'yamiz oxiriga, nimagaki 2-3 tani mayda qilib i ko'katlarimiz bilan birgalikda solamiz issiqlik paytida. Bu xom piyozning mazasi yana ham o'zgacha bo'ladi. Endi issiqlik paytida buni ajratamiz, aralashtirib qo'yamiz va piyozimizni o'ziga ko'ra tuz beramiz. Narigi qovurilgan kartoshka nachinkamizning tuzlari yaxshi, piyozni o'zini mo'ljallab ozgina tuz berib olamiz. Va issiqlik paytida aralashtiramiz buni. Bu sovunga qadar xamirlarimizni sharikcha zuvolacha qilganlarimizni yoyib chiqamiz. Buni aralashtirib qo'yamiz. Bir xil narsa kelguncha hammasi buni zerinlari, piyozlari birgalikda. Endi bu sovunga qadar xamirlarimizni boshlaymiz. Yoyishdi. Xamirlarimiz tinib tayyor bo'lib turibdi. Buni sovutishga qo'yamiz endi. Suvolachalarimizni nachinkamiz sovuguniga qadar yoyib olamiz. Unlab-unlab ko'pgina un sochib qo'yaveramiz. Birinchisini mana shunaqa qilib kichkina-kichkina qilamiz. Bu yana tirib turadi, keyingilarini ochgunimizcha tez yoyiladi shunda. Mana shu tarzda hammasini bir sidirib ochib olamizda ustma ust qo'yib ketaveramiz. Xamirlarimizni mana shu tarzda chekalarini yuqa qilib iloji boricha yoyib olamiz. Endi kilonkadan ham dasturxon ustiga olamiz va tugishni boshlaymiz. Yoyib olgan xamirlarimizga nachinkamizni solib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim deb. To'rtburchak qilib nachinkamizni yoyamiz iloji boricha.
Ve az yine çekerlerini suyla çıkarmız. Hamurumuzu. Az yine suyla. Bu tamamını da tortamız. Orta kapı kelamız. Yağını da yıkılamız. Bu tamamını yam hıddışı. Tortamız, ap kelamız. Bunu yam. Şu halette bulalım. Xamirimizni chekkalari shuning uchun iloji boricha yuqa qilishimiz kerak. Skvortkaga solayotgan paytda mana shu tugilgan tomonini pastga qaratib solamiz. Bismillahir rahmanir rahim deb yog'imiz sovimiz, skvortkaga yog' solmaymiz. O'zini. O'zini pishiramiz. Iloji bo'lsa 2 ta skvortka qilib olsangiz ham bo'ladi. Üstünü yapıp yapıp pişiremiz bunu kapağı bulalım. Ana hemen makinelerimizi pişirip aldık. Şimdi ıslık beytte her birini pişirip sarıyağımızı maçına yapıp sürüp çıkarmız. Hemen sigara tekrar gelip sürdük. Yakışı da sürsek yumuşak buna bulardı. Çıralı bu pişti. Şimdi buna bir malı haklıgan sos bilen istimal kılış mümkün. Isık harcı diyen. Oralar diyen. Şuradan zor bu pişken. Yani açık soslar bilen bir malı İstimal kılıçlar mümkün. Hemen yakıp neştahı. Kütküzgen vaktilerde razı boylar. Elbette şu recep asasında tayarlayıp görüyorlar. Keyingi video roliklerde görüşkünce sağ salamat boylar. Kanalda mekman bulsayız abone olmayı unutmayın. İzahlarda fikir mülahazilerde kutup kalamam. Sağ boylar.